7 marta haj qildirib keldim. Onamni haqqini ado etdimmi, yo'qmi, sharoit qilib berdimmi, yo'qmi deganda ustoz aytgan ekanlarki, onang sanga homilador bo'lgan vaqtida, man farzandlarimga homiladorlikni shunday tushuntirganman. Bola 3,5 kilo o'rtacha bo'ladigan bo'lsa, o'shancha yana uni asrab turuvchi suv bo'ladi. Bola suvni ichida turadi. 7 kiloni ona oxirgi 2 oy. Undan oldin 5 kiloni, 4 kiloni o'zidan qo'yavermasdan ko'tarib yuradi. To'g'rimi? Shunda ustoz aytgan ekanlarki, shu 9-oylarga borganda ona uxlagan holida uyqusidan uyg'onmay, ehtiyot bo'lib, bu yoqdan bu yoqqa og'darilganini san qilolmaysan yettita hajm. Mana ona qanday mo'tabar. Mana shu sizni ham onalaringiz, bizni ham onalarimiz mana shunday, mana qo'lingizga, mana hozir chiqingda bugun mana shu stakanni 3 soat ko'tarib yuring, mana shunaqa qo'lingiz sog'liq. Bunisiga olasiz. Qancha bu? 150 gramm, 200 grammga bormaydi. Bunisiga olasiz. Uni qo'yib qo'yib bo'lmaydi uni tug'ilguncha. Kecha men.